Men o'ylab qarasam, ukamga nisbatan sal yomon aka ekanman, sal unaqa ko'p emas. Mana misol, sizlar akalar, man ukanglarni eng kulgili qaysi sabab uchun urgansizlar? Men profilaktik ishlar yuzasidan deb ham uraveraman-da, tushunyapsizlarmi? Menga aqlli uka kerak emas ekan, bunday o'ylab qarasam. Chunki aqlli odam bitta qilgan xatosini kaltak yegandan keyin qaytarib qilmaydi. Bu o'zi emas, har safar ukamni urish uchun yangi pistirmalar o'ylab topish bu. 700 martada ukam tushunib yetdi, ertalab meni uyqudan turgizish bu uni ishi emasligini. Tushunyapsizlarmi? Bu o'rganib qolyapti уже. Aqlli uka kerak emas deganim sababi, menga shunaqa uka kerakki, aka, men iPhone 17 xohlayapman deyish kerak, lekin ushlab ko'rishni nazarda tutish kerakda. U ishlatib ko'rish qachonki men iPhone 23 olganimda. Shuning uchun ham ukalar yoshi katta bo'lgani sari kamroq kaltak yeyishni boshlaydi, bilasizlarmi? Yoshi katta qari chol aka ukalar bir-biri bilan urushmaydi. Chunki akalarni kaltagi ta'sirida ukalar odamga aylanish xususiyatiga ega. Zo'r gap bo'ldi. Shu gap uchun ham bitta ursam bo'laversa kerak.